Maftuna, bitta tuxum 5 minutda qaynasa, beshta tuxum necha minutda qaynaydi? Voy, to'xtanglar. A few moments later. 15mi, 25 minutda emasmi? Maqtov yorlig'i olib chiqinglar. Ey, maqtov yorlig'i beringlar. 15ta kam 3 soat necha bo'ladi? 2dan 45 minutda bo'ladi. Ты космос, детка! Estafetada yugurib ketayotgan ikkinchi odam uchinchi odamga yo'l berdi. Uchinchi odam nechinchi bo'lib yetib boradi? Birinchi. Kelinglar, adashgan jigarbandimizni o'zimiz imijimida urib o'ldiraylik. Nodira, onangizni bitta qizi bor, sizga opa bo'ladimi, singil bo'ladimi? Tushunmadim, boshqatdan qiling. Onangizlarni bitta qizlari bor, opa bo'ladimi, singil bo'ladimi? 2 hours later. Onangizlarni bitta qizi bor. Ha, qiz bo'ladi-ku shunda. Ha, singil bo'ladi. Ayol kishini azoblash yaxshi emas. Uni tirikligicha yondirib yuboramiz. Doktor, LED chiroqlari ko'mirda yaxshi yonadimi, gazda yaxshi yonadimi? Tokda yaxshi yonadi. Bitta samolyot Qirg'iziston bilan O'zbekiston chegarasida quladi. Tiriklar qayerga ko'miladi? Bizda shunday miyalar bor. Вообще ishlamagan miyalar borda. Свежий turibdi shunday. O'zbekistonda 12 ta viloyat bo'lsa, Yangiyo'l nechinchi viloyat? Yangiyo'l viloyat emas. Butun qishlog'imiz xalqi nomidan sizga katta rahmat, singlim.